yoshlarning jahon hamjamiyatidagi faol ishtirokida chet tillarni o'rganishlari muhim ahamiyatga ega bo'lgan masalalardan biridir so'nggi yillarda bu borada mamlakatimizda ko'plab islohotlar amalga oshirilmoqda ayniqsa maktab partasidanoq o'quvchi yoshlarning dunyo tillarini o'rganishiga bo'lgan qiziqishlarini rag'batlantirish bugungi kun ta'limining dolzarb masalasidan biriga aylangan mana shu masalaning muhim bir yechimi sifatida noyabr oyi respublikamizning barcha umumta'lim maktablarida chet tillar fan oyligi sifatida o'tkazilib kelinadi mazkur fan oyligi davomida tashkil etilayotgan barcha tadbirlarda esa yoshlarni xorijiy tillarga o'qitishda muhim yangiliklar ilgari suriladi jumladan kogon tumanidagi uchinchi umumo'rta ta'lim maktabida ham chet tillari fan oyligi qizg'in tarzda o'tkazildi fan oyligi doirasida rus tili va ingliz tili fani o'qituvchilari tomonidan tashkil etilgan bir biridan qiziqarli darslar badiiy musiqiy tadbirlar seminar trening mashg'ulotlari o'quvchilarda katta ta'sir qoldirdi rus tili fani o'qituvchisi manzura akramova tomonidan uchinchi v sinfida кто где живет mavzusida tashkil etilgan ochiq dars mashg'uloti rus tili savodxonligini oshirishda muhim turtki bo'ldi fan oyligi doirasida maktabning ingliz tili fani o'qituvchilari tomonidan ham bir qator tadbirlar tashkil etildi ayniqsa maktabning tumandagi yetakchi ustozlari tomonidan yosh o'qituvchilar uchun tashkil etilgan ochiq darslari seminar o'quvlari ingliz tilini o'qitishda dunyo tajribasi va milliy ta'lim tizimimizga xos bo'lgan jihatlarni o'zida mujassam etgani bilan ahamiyatli bo'ldi umuman fan oyligi davomida jonkuyar ustozlar tomonidan o'quvchilarni chet tillarini o'rganishga bo'lgan qiziqishlarini oshirish ularga rus tili va xorijiy tillarni puxta va oson o'zlashtirishlari uchun yangi metodik usullarni ta'lim jarayonlariga qo'llash borasida ko'plab yangiliklarga ham qo'l urildi seminar davomida buni amaliyotda kuzatgan o'qituvchilar bu yangiliklarni alohida e'tirof etishdi fan oyligi davomida o'quvchilar ishtirokida tashkil etilgan turli ma'rifiy tadbirlar qiziqarli musobaqalar esa o'quvchilarning o'zaro hamjihatlikda ishlash maqsad sari intilish va o'z fikrini erkin bayon etish qobiliyatini shakllantirishga xizmat qildi